Bundan buyog'iga Ahad Qayum degan ismni hech kim hech qaysi biznesida foydalana olmaydi. Men bugun intellektual biznes patentlash markazidaman. Firdavs do'stimizni yonlariga kelganman. Ya'niki maqsad men nomdan foydalanib juda ko'pchilik bilasizlar, shu chekka joylarda bo'lsa ham kafe, restoranlar nomlariga, do'konlar nomlariga qo'yganlar bor. Va bundan keyin kimdir o'zini biznesida shaxsiy manfaati uchun yoki biznesi uchun Ahad Qayum degan ismdan umuman foydalanishiga ruxsat bera olmayman. Men to'g'ri tushuninglar, meni imijimga, meni brendimga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ulardan yordam so'rab keldim. Xudo xolasa shu yo'lda ish boshladik. Bundan buyog'iga kimdir Ahad Qayum degan restoran, Ahad Qayum degan kafe, Ahad Qayum degan qanaqadir supermarket yoki do'kon men nom bilan nomlashini xohlamayman. Qonuniy chora ko'riladigan bo'lib shu dokumentalni qolmasam shu ishlarni qiynalib qolar ekanman aka. Ijodkorlarimizga, tadbirkorlarimizga ayniqsa tavsiya bermoqchiman. Albatta patentlab olinglar. Erta kimdir bilan o'zlaringiz yakkama-yakka urushib, shaxsiy g'arazlikka o'xshagan, dushmanlikka o'xshagan bo'lib qolmasligi uchun albatta kelib intellektual biznes patentlash markaziga tashrif buyuringlar. Men ham hamkorlikda ish boshladim.